أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bugün kelgan dersimiz bo'lsa İmamul Muhaddisin El-Allame Ebu Abdillah Muhammed ibn İsmail El-Bukhari rahimahullah yazgan Cami'ul Musnad Es-Sahih namliq ve Sahihul Bukhari degan isim bilan mashhur bo'lgan bu mübarek kitapның bab jihatdan 12. babıga kitap jihatdan Kitabul İman degan kitapta bab jihatdan 12. bab hadis jihatdan 20. hadisga kelib to'xtagan edik. Mushu yerdan boshlaymiz. Musannif rahimahullah bu iman kitabidagi bu babda mavzuda tarjamatul babda deydiki babu ve bu kavlin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ana a'lemukum billah. Men sizlerinin Allah'a en alımraqınlar. Men sizlerinin içinladı ki Allah'ını en yaxşı bildiğinler diyen kavlinin babı. Tabii ki bu bab bilen kitabın ki alakası hadiste malum bulur. Kitap bilen babının münasebeti ve hadisin münasebeti Peygamber aleyhisselam nemi cihetten en alımraqınlardaydı dese yani İmam Bukhari rahimahullah'ın karşıbıcı yani men sizlerinin en takvaraqınlar ve en imanı en güçlü ki benim imanım hemminlardan güçlü men imanım hemminlardan küçük durup müşüncülük ibadet kılımen sizler bana iman cihatta ve ne takvalık cihatta bana yetenmeysizler. Tabii ki ben sizlerge müşüncülük amel kılana da görsetsem şu bu işi kılışınlar gerek demekçi. Hoş. Onun için İmam Bukhari dedi ki bu tercemetul babda çıkki mezmununu yürütmekçi. Böyle Peygamber Aleyhisselam'ın ana a'lemukum billah degan kavli. Yani böyle ve innel ma'rifete fi'lul kalb. Ma'rifet kalp işidir. Kalp amelidir. Ma'rifet degan kalpda buludur. Kalpning amelidir degan bir hukmni bildirmekçi. Deliliniz nima desa li qavlillahi taala Allah Teala'nın kavlini dedim ki velakin yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Biroq Allah Teala la yu'akhidukumullahu bil lagwi fi aymanikum velakin yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Yani Allah Teala sizlarni baka qasamingizdan surishti qilmaydi, ammo qalblaringlar kesib qilgan kesip kılgan gibi yani kalbinler bilen niyet kılgan kasamlarınlardan suçlu kılıdı diyen gibi ayette. Ayetinin manası. İmam Bukhari bunu nemeki delil bekliyordu dese yani imanda yalğız ağızdaki gap bilen lam yetmeydi. Çokum kalpte mu tasdik buluş gerek diyen delil bekliyordu. Çünkü iman diyen el iman tasdikun bil kalb ve ikrarun bil lisan. Tasdikun bil kalb degan biz so'zlab o'tgan chiqardim. İmanniki ikki ruknusi var. Bir ruknusi rukn asli. Rukn asli deganimiz tasdikun bil kalb. Yani biri ruknun zaidun yahtamilu suquta indal ikrah. Yani biri qattiq qiynalgan, qistalgan vaqtda saqit bo'lishning ehtimoli bor bo'lgan rukun. Bu bo'lsa nima? Iqror bil lisan. Iqrorun bil lisan. Yana bir ta'rif bo'lsa imanın bir rüknüsü var ve bir şartı var. Bir imanın rüknüsü olsa tasdikun bil kalb, şartı olsa ikrarun bil lisan ve şartun li icra'i ahkamid dunyaviyye. Li icra'i ahkamid dunyaviyye. Dünyanın ahkamlarını icra kılış için ikrar kılış şart. İçkiniz periz diyen gel. Ama kalpten tasdiklaş nima? Rukun. Demek ki çıkı tunuşturulur.
Anda ahli sünnet vel cemaat'deki asaslımız. Tamam amel dese amel min ve amelun bil erkan. Yani çoğu dese bu demek ki min kemalil iman. Min kemalil iman, min şuabil iman. Emdi miyada musannif rahimahullah bizge yalğuz nimede qalb tilam nima yalğuz ağızda deb qo'ygan ya'ni shariatning ahkomlarida yalğuz og'iz deb qo'ygan gap yetmaydiganligini qalbdan bo'lishi kerakligini isbotlab muoyatni keltiryapti. Asli bu oyat qasam haqida kelgan, qasam haqida. Tabii bu ham udul keladi, udulsa. Ya'ni qalb og'izda deb qo'ygan gap yetmaydi. Qalatil a'rabu amanna ma qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Oyatga shuni so'zlaydi. Ve yine bir gün marifet degini marifet degini iman demekçi. Marifet degini iman. İmandaki yeni bir atal olsun marifet. Yani Allah Teala'nın birliğini tunuş, biliş, Allah Teala'nın birliği ve varlığını, Peygamber Aleyhisselam'ın kelgen cemil aslının hak ve rast kellikini biliş ve tunuş diyen iman da atılıyordu. İmanın yeni bir atılışı marifet. Marifet deyimiz bizde. Uşunda ortada. Ol senedi muttasilimiz bilen İmam Buxoriga aytgan. İmam Buxori mundaq degan. Bizga Muhammad ibn Salam hadis so'zlab berdi. Ya'ni Shayxul Buxori, İmam Buxorining shayxi Muhammad ibn Salam hadis so'zlab berdi. U zot mundaq dedi. Bizga Abda Hishamdin, Hisham o'zining dadisidan, uning dadisi Oyisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilib bizga xabar berdi. Abdash bizga xabar berdi. Oyisha radhiyallohu anha mundaq dedi. Kana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ida amarahum. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qachonki ularni biror ishqa, biror amalga buyursa, amarahum min al-a'mal degan qachonki ularni biror ishqa buyursa, ularni buyurmoqchi bo'lsa, ularni amallardan bima yutiqun, ular taqat, ya'ni davomli qilishga taqat keltiradigan amallarga buyurdi Peygamber sallallohu alayhi vasallam. Qachonki Peygamber sallallohu alayhi vasallam bir ishqa buyursa, bir amalga buyursa, amallardan davomlashtirishga taqat keltiradigan amallarga buyurdi. Anda bek jiq bo'lib o'tib, bugun qilib, ertasi qilib o'g'ini saylab qoladigan shaklda buyurmaydi. Qalu sahabalar dedilar-ki, inna lasna ka hayatika ya Rasululloh. Biz sening hayatingga o'xshash emas degan, ya'ni biz senga o'xshamaymiz. Biz senga o'xshamaymiz ya Rasululloh. Deb uning sababini aytdi. Innalloha qad g'afara lak. Shubhisizki Alloh sening ilgari o'tgan va keyin o'tgan gunohingni mag'firat qildi. Endi demak cho'g'ini Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ilgari o'tgan gunohligini qanday gunoh, ya'ni tarkil avla val afdal. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uchun gunoh qanday gunoh hisoblanadi? Tarkil avla. Qilish joiz tabiiyki. Lekin buni ma'ni qilgan bo'lsa, texmi yaxshi bo'ladi degan gunohlar. Anladın. Mesela normal adamlarga ruxsat qilingan ish xos bandalarga nima jinoyat hisoblanadi. Bunda bir qoida bor. Endi Peygamber Aleyhisselam'ın gunohi degani, ya'ni Peygamber gunoh o'tkazdigan emas, ya'ni masalan Abasa va Tavalla surasida Peygamber Aleyhisselam yanга Abdullah ibn Umm Maktum keldi. Malifat izlab. Kelganda Peygamber Aleyhisselam Qurayshning katiboshlariga, yuzlik kishilarga nima qilib turadi? Nasihat qilib turadi. Peygamber Aleyhisselam shularning bir iymon etishini umid qilib. Tabiiyki u to'g'ri edi. Lekin Allah azze ve celle Peygamber Aleyhisselam'a kaide, ayıp dedi Peygamber Aleyhisselam. Abasa ve tevella en ca'ahul a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka ev yezzekkeru fetenfe'ahu zikra emma men istagna fe ente lehu tesadda ve ma aleyke en la yezzekka ve emma men ca'ake yes'a ve huve yakhşa fe ente anhu teleha. Yani Allah Teala siz o da qarbu kaginiga ta'rini turib oldi. Anladın? Siz qanday bilasiz? Siz nasihat qilgan odamning nasihat qabul qiladiganligini siz qanday bilasiz? U nasihat izlab kelgan ammo kishi bo'lsa, Alloh taolaning qo'g'lagan kishi edi. Undan siz yuz o'rlaysiz. Ammo Alloh taolaning yuz o'rgan odamlarga siz shularga nasihat qilman deb turibsiz, deb
Allah Teala Peygamber Aleyhisselam tenqidi sübbetim şu ayet nazil kılgan edi. Ve ammesi nima? Xilaful evla. Anladın? Yani ağlar hakkı Abdullah ibn Mektum yapılışınız dedi. Çünkü Peygamber Aleyhisselam gaybi bilmegechke, gaybi mutlaqni Allah biladi. Ularniki iman etmadiganligini Allah bilgechke, shu qilgan. Bo'lmasa Peygamber Aleyhisselam nima deydida, bu iman edib qolib qolsa bir yaxshi yo'l kesi deb o'ylagan edi. Tushundinglarmi? Fayagdabu hatta yu'rafal ghadabu fi wajhihi. Peygamber Aleyhisselam g'azablanadi unda gapni anglasa. Taki g'azab Rasulullahning chiroyida tunulganga qadar g'azablanadi. Summa yaqul annakum Peygamber Aleyhisselam deydi inna atqakum ve a'lamakum billahi ana. Yani sizlarniki eng taqvoraqinglar, sizlarning eng Allohga eng olimroqinglar mendurman. Allohni eng yaxshi biladiganini, Allohdan eng qo'rqadiganini mendurman deb Peygamber Aleyhisselam shunday dedi. Xo'sh, endi bu hadisga shunday nazar tarishtiradigan bo'lsak, mana bu yerda Peygamber Aleyhisselam demoqchi demak bir bandaniki dininin, imanının küçük buluşu amelinin köpük olan buludu. Amelinin köpük olan, takvalık olan buludu. Ben şunçilik, takva şunçilik alim yani ben şun ibadet kılımen. Şunçilik takva şunçilik alim olarak durup benim ibadetim normal. Keçide bir kısmını da uxlayman, bir kısmını ehlim gibi bilmen, bir kısmını ibadet kılımen. Ruz tutsam her ayın 3 gün ruz tutumen, düşen peşem gün ruz tutumen, her gün ruz tutmayman mesela. Yani ruzam tutumen, iftar hem kılımen. Öğlenimen, tul ötep ketmeymen mesela bir hadisi degende. Anladın? Ben şunda sen ki en takva, en alim, en imanı küçük boğan, imanı mükemmel boğan kişi ben durup bunu aksam sile nimişkin ben köstük boğan emelgi sile nime kılmaysıla razı bulmaysıla da Peygamber'in kabul buladı. Demek İmam Bukhari'nin ki demek çoğunu yani bir yerde bizge bir vatkan çöl neme dese yani imanı en mükemmel boğan zat kim? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yine birge amelinin ki köp buluşulan imanının mükemmel bulduğallığı. İmanı kaçı mükemmel edem? Amelini şunca köp kılıdığallıqdan ibaret bir nemini bir vatıda, bir uçunu bir vatıda. Asasi maksat ma o. Kuşumcu maksatlardan mesela amellerin için amel kılganda takat keltiradigan şekilde. Ayda siz cek kılıp ölüp bügen kılıp ertilip ögün tutab kalgandan az kılıp davamlı kılgan amel Allah Teala'ga suyumlu ekanligini ifade etmekçi. Bu yeni bir hadis ile ifade edildi mesela. Ehabbul a'mali ilallahi edvamuha ve in qall. Yani amellerin içindeki Allah Teala en yaxşı görülen amel yani o amelin en davamlı bolğunu. Eğer çende az bolsun mu meyli davamlı bolğunu. Bir gün bulap şu gün tutab kalgan emas. Yani bir hadiste mesela Peygamber Aleyhisselam degan ki Allah Teala zikr qilmaydi, siz zikr tazir, siz zikr qilasizlar. Shuning uchun amallardan taqat keltiradigan lazım tutulgan. Allah Teala hangimiz zikr qilmaydi, siz zikr qilasizlar yani. Qıplanmaysizlar, mağluluk qiladi demekçi. Xo'sh. Endi bu Kitabul İman'daki bab cihatdan 13. babı. Bab cihatdan 13. bab. Endi Kitabul İman'daki 13. babı. Babu men keriha en yauda fil kufri kema yakrahu en yulqa fin nar minel iman. Bu bab yani kufrga qaytishni xuddi o'tqa tashlanishni yomon ko'rgandek yomon ko'rish iymondir. Kufrga qaytishni kimki kufrga qaytishni xuddi o'tqa tashlanishni yomon ko'rgandek yomon ko'rsa bu imandındır degan bir bab. İmandındır degan Peygamber sallallahu aleyhi ve kavliniki bir babı. Endi bu hadis cihatta 21. hadis. Endi Buxori'deki hadisleri sani bo'yicha 21. hadis. Ol sanadi muttasilimiz bilan İmam Buxori'ga aytgan, İmam Buxori mundaq dedi: "Bizga Sulaymon ibn Harb hadis so'zlab berdi." Sulaymon ibn Harb mundaq dedi: "Bizga Shu'ba Qatadadan rivoyat qilib, Qatada Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilib, Anas radhiyallohu anhu
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kılıp hadis söylep berdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundak dedi. Salasun men kunne fihi vecede halavetel iman. Men kana Allah ve rasuluhu ahabbe ileyhi mimma sivahuma ve men ahabbe abden la yuhibbuhu illa lillah ve men yekrahu en yaude fil kufri ba'de iz enqazahu Allahu kema yekrahu en yulqa fin nar. Hem de o Peygamber sallallahu dedi salasun 3 xil iş var. Kimki ulada bu 3 xil iş bo'ladi ekan, 3 xil iş var. Kimki ulada bu 3 xil xislat yoki bu 3 iş bo'ladi ekan, vajada halavetel iman. Bu kishi iymonning halovatini topadi, his qiladi. Men kana Allah biri, men kana Allah ve rasuluhu ahabba ilayhi mimma sivahuma degan. Allah kimki Allah ve onun Resulü onunğa Allah'ın Resulü'nün başka hamma narsadan suyumlikroq bo'lsa, mushu kishi iymonning halovatini topadi. İkincisi, ve men ahabba abdan la yuhibbuhu illa lillah. Kimki birer bandani faqat Allah roziligi uchunla, Allah uchun yaxshi ko'rsa, Allah uchun Allohning roziligidan boshqa hech kimning roziligidan deb yaxshi ko'rmasa, faqat Allah uchun yaxshi ko'rsa, bu kishi ham iymonning halovatini topadi. Üçüncüsü, ve men yekrahu en yaude fil kufr. Kimki kufrga qaytishni ba'da iz enqadahullah, uni Allah qutuzib bo'lgandan keyin, Allah uni kufrdan qutuzib bo'lgandan keyin kufrga qaytishni xuddi o't tutashini yomon ko'rgandek yomon ko'rsa, mana mushu kishi iymonning halovatini topadi. Endi biz bu hadisni qaraydigan bo'lsak, avvalan biz bob qaraymiz. Bobda Payg'ambar islomniki shu tuvandagi qavlini bob tarjima hal qilgan. Yani imanның күчлük ve aciz bo'lganligini ifodalamoqchi Imom Buxoriy. İman küçlük bo'ladi, aciz bo'ladi. İman, yani imanı küçlük adamlar imanның halovatini topgan bo'ladi. İmanның halovatini topgan, tetgan adamlar imanı küçlük adamlar. Anladın? Degan bir imom bilan bo'lgan munosabatim shu bo'ldi. Undan keyin bu hadis başdagi bir hadisda 16-cı hadisimiga deyman. Başdaki bir hadisde 16. numaralı hadis. Şuna da ötken bir kadın. Hem bu yeni tekrar keltiripti o bunu dese, İmam Buxoriy her qanday hadisini her kısmı bir kere tekrar keltirmaydi. Eğer tekrar keltirgan bo'lsa, chuqur buningda en az bo'lganda bir xil farq bor, o'xshamagan bir farq yoki birdan ko'p farq bor. Masalan, bu hadis qaraydigan bo'lsak, hadisning ravilari bilan 16. hadisning ravilari o'xshamaydi. 16. hadisni Süleyman ibn Harb rivayet kılgan Buxori'nin şeyhi Şeyh al-Buxoriy kim Süleyman ibn Harb, bu Şu'be, Katade, Enes radiyallahu anhu bo'lgan sanad o'xshamaydi. Endi 16. hadis qaraydigan bo'lsa, 16. hadisdagi Buxoriyninki sanadi bo'lsa, u Buxorining şeyhi bu yerda Muhammad ibn Musanna Abdul Vahhab al-Thaqafi'ni rivayet kılgan. Abdul Vahhab al-Thaqafi Ayyub'dan rivayet kılgan. Mana qaraydigan bo'lsa, Ayyub Abi Qilabadan. Demek bu iki hadisning sanadi ham o'xshamaydi. Sanad ham o'xshamaydi, bilimli farq. Hadisning mazmuni ham o'xshamaydi. Ma 16. hadisda ay yakunallohu va rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma dedi. Anladın? Ma azı hadisda men kanallohu va rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma dedi. O'xshamaydigan tarafi. Va bunun hadisda va yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah dedi. Anladın? Azı hadisda ve men ahabba abdan la yuhibbuhu illa lillah dedi farq. Bunun hadisda ve ay yekraha ay yaude fil kufri kema yekraha yuhzafa fin nar. Bunda dedi hazır hadis çoğu. Yani ve ma yekrahu ay yaude fil kufri ba'de iz enqadahullah degan cümleni ziyade kıldı. Allah kufrunu qutquzib bo'lgandan keyin kema yekrahu ay yulqa fin nar dedi. Bunun hadisda ay yuhzafa fin nar degan. Demek hadisning lafzlari o'xshamaydi. Hem sanad ham o'xshamaydi. Demek bu sanadning o'xshamaydiganligi, lafzning o'xshamaydiganligi bizga texma hadisni tushunishda nimani, bir hadisning sanadining intayin kuchli ekanligini, mutawatir degan qanday ifodalanadi? Bir qancha yo'ldan kelgan chaqda mutawatir, mashhurlar bo'ladi. Bu degan hadisning ajoyib nimani, o'rnini, yuqori o'rniga ko'taradi. Yine bir hadisniki lafzlarini tushunishda, ya'ni hadisniki lafzlari ko'p bo'lsa, bunu biz şerh, izah haqida, bizim izah bo'ladi. Texim yaxshi tushunamiz. Bunda ko'p foydalari bor. Endi mana shu imonning halovati degan qanday narsa desa,
Müşahid imanning halovati bo'lgan kishi Alloh bilan Allohning rasulidan bek yaxshi ko'rgan odam bo'lmaydi ekan. Dunyodagi eng yaxshi ko'rgan kishisi kim bo'ldi ekan? Allohning rasuli bo'ldi ekan. Ikkinchisi qanday bo'ldi ekan desa, bu har qanday bir odam yaxshi ko'radi, faqat Allohni deb yaxshi ko'rdi ekan. Üçüncüsü bu imanı şunda bir güçlü tutulurken ki hatta bunu otuq taşıgan taqdirde imanı yanmaydı ekan. Mushunday derecede güçlü iman bo'ldi ekan. Bunda güçlü iman bo'lgan odam nima deb ataldi ekan? Yani imanning halovatini topgan kishi bo'ldi ekan. Masalan qaraydigan bo'lsak sahobalarning hayotiga Bilal roziyallohu anhu qaraydigan bo'lsak, Bilal roziyallohu anhu umidini qalab, chiqib qiziqda, shu saharaga chiqib, uni bog'lab, uni ustiga qizib ketgan, ustiga bunda go'shni qo'yib qo'ysa kopilib pishirgan toshlarni meylisiga olib qo'yib, qiziq qumga onu yalang'ochlab uni yetkazib qo'ygan chog'da Bilal roziyallohu anhu nima deb turdi shada? Ahadun ahad deb turdi. Ahadun ahad. Anladın? La ilahe illallah demegin, dese ahadun ahad deb turdi. Ahir bu emaydi qalab bulanmayıp bo'ldi. Sen meyli meni yüzümde yalğanlı bozun bir de koyun. Yalğanlı bozun bir de koyun. Ahadun ahad deb turdi. O'ylab bakma, imanning halovatini taqan kim muyda bo'ldi ekan. Yani iman mushunda derecede kuchli bo'lgan kishi imanning halovati, imanning shirinligini. Demek shuncha qattiq azoblar uning imanning shirinligi, halovatining oldida hech kim ko'ziga ko'rinmaydigan holatda bo'ldi ekan. Mushu haqiqiy imanning halovati eng mukammal darajasi bo'ldi ekan. Allahümme ec'alna minhum ya Rabbal alemin. Allahümme veffikna en necde halavatel iman ya Rabbal alemin. Endi Kitabul İman'ın 14. babı Babu tefaduli ehlil imani fil a'mal. Bu bab iman ehlinin amel cihette tefadul diyen birbirinden artık buluduğallığı. Amel cihette öz ara birbirinden artık buluduğallıqının babı. Demek tefadul amelle bilen buludu. Demek bir adamdaki imanının küçük buluşu, bir adamın imanının mükemmel buluşu nimaga bağlayaq? Bunun amelinin artık boğalığı var. Amelini qancha jaqqan siri bunun imanı shunchadan bo'ladi, mükemmellişidir. Kemalul iman shuncha mükemmellişidir, imanı shuncha kuchlanadi, kuch topadi. Ol sanadi muttasilimiz bilan Imom Buxoriy aytgan bu 22-ci desamdi bu. Bizga Imom Buxoriy mundaq degan, bizga Ismoil hadis so'zlab berdi deydi. Ismoil deydiki, manga Malik, yani İmam Malik ibn Anas rahimahullah, İmam-ı Darul Hicrah, Medine'nin imamı, hadis imamı İmam Malik ibn Anas, dört mezhebinin en pişvasının biri, dört mezheb pişvalarının biri bo'lgan İmam Malik ibn Anas radıyallahu anhu ve ardah hadis so'zlab berdi. İmam Malik Amr ibn Yahya al-Mazini'den rivayet qilib. Amr ibn Yahya al-Mazini o'zining dadasidan rivayet qilib, yani Yahya al-Mazini'den. U Abi Said al-Khudri radıyallahu anhu'dan rivayet qilib mundaq deydi. Abi Said al-Khudri radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rivayet qilib, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem degan dedi. Yedkhulu ehlul cennetil cenneh ve ehlun narin nar. Cennet ehli cennetke kirdi. Devzak ehli devzakke kirdi. Thumma yaqulullah. Andikin Allah azze ve celle deydu, yani perişteler deydu ki Akhricu men kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin min iman. Yani kim ki yani onun kalbide qichanın dançisichilik kalbide iman bo'lgan kishini chiqaringlar deydi. Xardal degan yani qicha degan bir yog' chiqadigan bir danchisi kichik bo'lgan bir narsa. Fayukhrajuna minha qad iswaddu. Ular jahannamdan qap-qar bo'lib ketgan holatida chiqariladi. Fayulqawna fi nahril hayah. Bular haya degan o'stanga tashlanadi. Avil hayat yoki hayot o'stanga tashlanadi. Shakka malikun. Mushu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayat deganligida yoki hayat deganligida İmam Malik shak qildi. İmam Malik rahimahullah
ya hayat dedi Peygamber sallam ya ki hayat dedi. Yani men şunda bana İmam Malik Amr ibn Yahya al-Mazini dep bergen lekin İmam Malik Amr ibn Yahya al-Mazini bana ya ki hayat dedi ya ki hayat dedi. Şunda ikisinin biri. Ama endi hayat degan bo'lsa ma'nosi yomg'ir degan bo'ladi. Hayotning ma'nosi matar, yomg'ir. Agar hayot desa hayot qo'shtirgan, ya'ni hayot qilib bag'ishlaydigan, rohatlik, yaxshi bir hayot bag'ishlaydigan o'stan degan gap. Fayambutuna kama tambutul hibbatu fi janibis sayl. Ular shu hayot o'stonga yoki hayot o'stonga tashlanib, ular xuddi selning qiyiqida, selkagan ya'ni qiyiqida bir yan tarafida qirg'iqda unadigan o't yoshlarning urug'idek fayambutun unib chiqadi. Endi hibba degan asli bizda habbatun deb bilamiz. Habbatun. Ko'pchilikli hab bo'lsa bu qunoq yoki bug'doyning donalarini habba deydi. Qunoqning donasi yoki bug'doyning donasi. Ammo hibba deb kelsa, hibba degan bu ko'plik. Bu habbatunning ko'plik, ya'ni hibbatun bu chaqda ya'ni aslu an-nabatat. Aslun nabatat va riyahin, ya'ni gul, o't-cho'p degan unadigan narsalarniki yiltizi va nima uruqlari degan bo'ldi. Bu chaqda bug'doy bilan qunoqqa nima emas, u xos emas. Ya'ni sal kelganda salning qiyoqlarida o't yoshlar unib qoladi. Alam tara annaha takhruju safra'a muttawiya? Qarmamsan? Bu o't yoshlar, ya'ni salning qiyoqida unib qolgan bu o't yoshlar safra sap-sariq muttawiya degan do aylanib cho'g'ilmachi holda unib chiqadiganligini qarmamsan. Bu yerda Payg'ambar alayhisolamning bularniki nahrul hayot o'stondan unib chiqishini shu salning qirg'ida o'sgan ojiz, yumron o'simlikka o'xshatgani nima jihatdan desa, biri bu sal kelgandan keyin salning qirg'ida o'sadigan bu o'simlik bir kecha o'silgan, bir kecha kunduzda. Bugun sal kelsa, atisi bu yerga unib qoladi. Atisi o'simliklar unib qoladi ekan. Ya'ni bu nimani ko'rsatadi? Tezlikni, sur'a. Ya'ni shunda tez unib chiqadi, ya'ni o'sdan inniki bo'g'di meni unib chiqqandek tez chiqib bo'ladi degan bo'ldi. Bir sur'a, ya'ni tezlikni ifodalamoqchi. Yana biri bo'lsa, ularniki intan ojiz chiqadi. Ya'ni qop qo'yilib ketgan kumavolab qarilib ketgan ular. Shunday ojiz holatda chiqib, keyin xuddi o'simliklar ojiz holatda, sariq holatda shunda ojizlikning dardida yurmoqchi bo'ldi-da. Agar kuchli ko'z rus unadi-ku, anda ojiz chiqib, keyin kuch topadi. Keyin kuchlanadi deganni ko'rsatmoqchi. Yoki 3-xil o'xshatishki, ya'ni vaji shabah deymiz. Vaji shabahniki 3-chisi nima jihatdan o'xshaydi desa, ya'ni xuddi o'simliklarning rangi sariq bo'lsa, sariq gullarning rangi chiroyli. Gullarning rangining ichida sariq rang eng chiroyli rang. Uni keyinidan u shunda aylanib cho'gilab, o'rgilab o'skini texmi chiroyli rang qo'shadi. Bu shunda chiroyli holatga chiqadi. Ya'ni o'stamdan kelib, qop-qora holatga kelib, shunda guldek sap-sariq Yasimin guldek, rayhon guldek shunda chiroyli holatda chiqadi degan. Ya'ni demak bizga shu bir tashbihdan 3 xil ehtimollar chiqib turadi. Ya'ni vajhi shabah. Ya'ni vajhi shabah. Payg'ambar alayhisolom bizga deb berdi vajhi shabahni. Nimaga o'xshaydi desa, alam tara annaha takhruju safra'a muttawiya degan. Shu vajhi shabahning ma'nosi biz degan 3 xil ma'noni ifodalash mumkin. Yoki tiz usish, yoki endi ojiz, yumron ojiz holatda unib kim tomlashish, yoki nihoyat chiroyli rangdor holatda degan shuni ifodalash mumkin. Qala Vuhayb. Endi bu Vuhayb ibn Xolid bu zot, Vuhayb kim desa, mushu hadisni rivoyat qilgan Imom Buxoriyning yana bir sanad. Vuhayb haddathana Amrun. Vuhayb kimni rivoyat qilgan? Bu ham Imom Malikning o'rniga, Imom Malik ibn Anasning o'rniga, Imom Malik ibn Anas rivoyat qilmay, kim rivoyat qilgan? Vuhayb.
Vahib rivoyat qilgan Vahib ibn Xolid. Bu bizga Amr ibn Yahya al-Mazini hadis so'zlab berdi. Hayat deb so'zlab berdi deydi. Ya'ni Imom Malik shak qildi. Hayat dedimi yoki hayat dedimi deb shak qildimi? Vahib umuman Amr ibn Yahya al-Mazinidan anglagan ekan, hayat deb anglagan ekan. Hayat, ya'ni nahrul hayat, ya'ni hayat qilib bag'ishlaydigan hayat o'stan edi. Tabiiyki hayatni Alloh beradi, lekin bu o'stan tushib chiqqandan keyin u boshqacha bir rangdor, rahat hayotga, ya'ni bu jafodi qiyin bo'lgan, tugmas bitmas azobli bo'lgan hayotdan rahat parg'at hayotga chiqishga sababchi bo'lgan bir o'stan bo'lganlik uchun. Va qala khardalin min khaylin. Hamda Imom Malik rivoyatida nima degan edi? Min khardalin min iman, ya'ni bir qichaning danchisichilik, qichining danchisining eg'irliqichilik bir iymondan bo'lsa degan o'rniga nima khardalin min khayr degan qichining eg'irliqichilik min khayr yaxshilik qalbim yaxshilik bo'lsa buni chiqaringlar degan bo'ldi. Bu yerda yaxshilik deganda nima bo'ladi? Anda degan taqdirda iymon bo'ladi yana. Yaxshilik deganda iymon bo'ladi. Chunki qalbida iymon yo'q kishi nimaga jannatga kirolmaydi. Buni qalbida cho'q iymon bo'lish kerak. Asli iymon bo'lish kerak. Asli iymon bo'lgandan keyin undan keyin do'zaxda kuydig'ini kuyab, undan keyin jannatga chiqadi. Endi bu hadisdan qarindoshlar oladigan bir qancha foydamiz bor. Birinchi, iymon ahli amallarda o'xshash bo'lmaydi. Iymonning aslida o'xshash bo'lgan bilan, ya'ni asl iymonda o'xshashamiz barobar 6 iymonga chuqur iymon etish kerak. Payg'ambar alayhisalom olib kelgan jiminasiga iymon etish kerak. Shindildan shinib tilda iqror qilish kerak degan bilan majorat amal o'xshash bo'lgan bilan, lekin amal jihatda o'xshamaydi. Amal jihatda o'xshamaydi. Ya'ni ba'zi amalni ko'p qiladi, ba'zi amalni oz qiladi. Shu sababli ularning martabalari, darajalari ham o'xshamaydi. Amallarni ko'p qilganlar, solih amallarni ko'p qilganlarning darajasi ustun bo'ladi, iymoni ham mukammal bo'ladi. Qancha amalni oz qilgansa buniki darajasi tuvan bo'ladi. Hatto solih amallarni oz qilish bu bandani nega olib boradi oxirida? Do'zaxga tushib azobni chiqarib boradi. Do'zax ahli ikki xil bo'ladi. Biri do'zaxdan mamnun qoladiganlar. Bular bo'lsa munofiqlar, ya'ni do'zaxning ostiga qolib tushirgan munofiqlar. Bular asli qalbida iymon yo'q, bas tilda iymon etganlar. Ya'ni bu kofirlar. Bu kafir munofiqlar hammasi, mushriklar hammasi jahannamda mamnun qoladi. Alayhim narun mu'sada. Ularga do'zax tiqilib, tuvoqlar yepilib, teshidan damlanib, qulpisilib itib o'tadi, mamnun qoladi. Ular untirib ketadi. Mangu azobda qoladi. Allohumma al-iyad billah. Alloh panovasin azobda. Ikkinchi turi bo'lsa, ya'ni mu'minlarning osilari. Mu'minlarning osilari. Ular mu'min. Balkim buni ro'za tutgan bo'lishi mumkin, balkim namoz o'qigan bo'lishi mumkin. Shunda turliq jahannamga kiradi. Mushqularning gunohlari sababli. O'tkazgan gunohlari sababli, gunohlari kechirim bo'lmaganligi sababli, bu dunyoda gunohlarga tavba qilmaganligi sababli bular do'zaxda azoblanadi. Mana bu ahli sunnat va jamoat aqidasi shu. To'g'ri, haqiqat shu. Alloh taolo bizga bu azobdan Alloh taolo o'zi panoh bersin. Am bu azobni Alloh eng oxirida shafaat qildi, Alloh shafaat qilib, bularni shafaat qilish hech kimni kuchaytmaydi. Bular qalbida faqat iymonlan bor, undan boshqa ish yo'q. Hech qanday yaxshi amal qilmaganlar bular. Bularni shafaatchilarni qutulib chiqolmaydi oxirida. Bu chaqda eng oxirida Alloh taolo endi men shafaat qilaman. Mana endi men o'tib o'tadigan meni niyatim keldi deb Alloh taolo o'zi o'tib o'tadi bularni. O'zi o'tib o'tib bular kuyib qop-qora kumada bo'lib ketgan. Alloh taolo Xudoyim saqlasin, shu do'zaxga bir qatim cho'kalib ilinishdan, do'zaxga bir qatim cho'kalib ilinganidan 1000 yil yashagan bo'lsa bu dunyoda 1000 yillik o'tgan rohatini hammani unutib ketadi. Alloh saqlasin, do'zaxning o'tiga bir qatim cho'malib chiqib selishdan. Mana mushular Alloh taolaniki Rahmon Rahim sifati bilan chiqar ekan jahannamdan. Jahannamdan chiqib, undan keyin bular shu nahrul hayot degan o'stanga tashlanadi ekan. Tashlanib, u o'stangdan ular qop-qora bo'lib ketgan, kuyov bo'lib ketgan holatidan xuddi Yasin buldek shunday chiroyli shaklda oppoq holatda chiqar ekan. Chiqqandan keyin bularniki peshonasiga jahannamiyin deb ism yozib qo'yildi ekan. Ya'ni jannat ahlimiz ko'rsa, bu do'zaxdan kelgan ekan.
Yani cehennemden kelganligiken deb biladigan. Bular bara bu nimaga chidayolmay bu bu boshqalarniki buni qarab peshonasidagi cehennem yeydigan bu gapga chidayolmay Alloh taolani dediga ey Allohim peshonamizni ma belgini yo'q qilayotgan bo'lsalar deb so'raydi ekan. Alloh taolo bular demislar buni utaqaulloh, utaqaur rahman. Rahman taolaniki azatgardilar deb ism qo'yildi ekan. Alloh subhanahu va taolo va taqaddas bizni do'zax azobidan saqlasin. Yani günahlarımız tüfeyle do'zax bilan azoblanganlarni saqlasin Alloh taolo. Bizni balki hisobsiz jannatga kiradigan bandlarni qilsin. Fursat kelganda chaqmoq tezligida deb kiradigan bandlarni qilsin Robbil alamin. Alloh o'zing panoh va do'zax azobini ya Robbil alamin. Endi shu iymon ahliniki amallarda o'zaro bir-biridan ortiq bo'lganligi haqidagi babniki ikkinchi hadisi. Buxorining hadisi jihatdan 23-hadis. Ol sanadi muttasilimiz bilan Imom Buxoriy aytgan. Imom Buxoriy bunday dedi. Bizga Muhammad ibn Ubaydulloh hadis so'zlab berdi. Muhammad ibn Ubaydulloh bunday dedi. Bizga Ibrohim ibn Sa'ad Salihdan rivoyat qilib, Salih ibn Shahab Zuhridan rivoyat qilib, ibn Shahab Zuhri Abi Umama ibn Sahl ibn Hunayfdan rivoyat qilib, Abi Umama ibn Sahl ibn Hunayf Abu Sa'id al-Khudriydan mundaq da'vatqanligini, anglaganligini rivoyat qilib bizga hadis so'zlab berdi İbrahim ibn Sa'd. Qal Abu Sa'id al-Khudri dedi ki Rasulullah sallallohu aleyhi ve sellem mundaq dedi. Bayna ana naimun ra'aytu'n nase yu'raduna alayya. Bir chaqda men uxlayotsam, ya'ni men uxlaqliq edim. Ra'aytu'n nase tushimda kishilarning menga tanglanayotganligini, menga ko'rsatilayotganligini ko'rdim. Xuddi ko'rgazmada ko'rakni ko'rsatilgandek, ko'rakdan o'tgandek oldimdan kishilar menga tanglanib, menga ko'rsatilib ketayotganligini ko'rdim. Halbuki ularning ustida qumus, ko'ynaklar bor ekan. Qumus degani ya'ni qamisning ko'p shakli. Ko'ynaklar bor ekan. Bu ko'ynaklardan ma yablughu as-sudiyya. Yani sudiyya degan sadiyning ko'p shakli, jamoat sadi. Sadiyning ko'p shakli, sadi degan mana bu. Amchak, bijiq degan. Bunun ko'p shakli sudiyya. Yani amchaklarga yetadigan, uzunligi amchaklarga keladigan. Ve minha ma duna zalik ve amchakning ostida qo'saqlarga, kindiklarga, ishdan bo'ladigan yerga, tizga keladigan bundaq ko'ynak va odamlarni ko'rdim. Ve urida alayya Umar ibn Xattab. Umar ibn Xattab radhiyallohu anhu to'g'ri qilindi. Yani Umar ibn Xattab radhiyallohu anhu ko'rsatildi. Ve alayhi qamisun yajurruhu. Halbuki Umar ibn Xattab radhiyallohu anhu ustida so'rab kiyayotgan bir ko'ynagi bor ekan. Yani Umar ibn Xattabning ko'ynagi hammadan bek uzun ekan, yerga so'rab turibdi. Qalu sahabeler dediler ki fema evvelte zalike ya Resulallah. Sen bunu nimaga tavil qilding ya Resulallah? Umar ibn Xattab radhiyallohu anhu ko'ynagini so'rab manganligini ko'ribsan. Uni nimaga tavil qilding endi? Qanday deb tavil berding bu tushga dedi. Payg'ambarimiz dediki qala ad-din. Dinga tavil qildim. Yani buni men dinga tavil qildim degani Umarning dini, yani Umarning iymoni hammalarning iymonidan nima ekan? Mukammal ekan. Umarning iymoni hammalardan mukammal ekan. Demak bu bab bilan munosabat nima desa, Umar roziyallohu anhuki iymonining ortiq bo'lishi nimadan de Umar roziyallohu anhu amali haddan ziyod ko'p edi. Amal ibodati ziyoda edi. Amal ibodati ko'p bo'lganligi bilan oxiratdagi darajasimi va iymonimiz shunday bo'ldi, mukammallashtirilgan. Xo'sh. Hamda Kitabul İman'ın 15-babı Babun el-haya'u minel iman. Bu haya qilish imanning cümlesidir. Demek biz şuabul iman, imanning fıtqını 70 neçe fıtaq degan, 60 neçe yoki 70 neçe fıtaq var degan ilgili hadisda. Demek hammasi bu min kamalil iman. Haya qilish mu nima yana imanning aş fıtaqlaridan, imanning şaqchilaridan biridir. Bu 24-hadis. Ol senedi muttasilimiz bilan Imom Buxoriy aytgan. Imom Buxoriy mundaq dedi. Bizga Abdullah ibn Yusuf hadis so'zlab berdi. Abdullah ibn Yusuf mundaq dedi. Bizga Malik ibn Anas ibn Shahab Zuhri'dan, ibn Shahab Zuhri Salim ibn Abdullah'dan, Salim ibn Abdullah o'zining dadasi yani Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumadan rivoyat qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yoniga ansarlardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ansarlardan bir odamning g'ishiga o'tganligini rivoyat qilib bizga
xabar qildi. Kim? Malik ibn Anas shunda xabar qildi. Shunda silsilasi ulab qilib. Va huwa halbuki u odam, ya'ni ansarlardan bo'lgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'tgan bu odam ya'idu akhahu fil haya. O'zining qilindishiga hayo haqida so'zlab o'tibdi, nasihat qilib o'tibdi. Ya'ni hayodan to'sab, anda hayo qilmasang bo'ladi, anda xijlab bo'lsa, ayol kishi bo'lsan, anda xijlab ketmasang, hayo qilmasang bo'ladi. Bunda o'zing qilin bo'lsin, kishi degandek, shunda hayo haqida unga nasihat qilib o'tibdi. Ya'ni hayo qilmaslik haqida demakchi. Faqala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday dedi. Da'hu fa innal haya'a minal iman. Uni o'z holiga qo'y, o'tirib degan bo'ldi. Uni o'z holiga qo'y. Chunki hayo qilish degan iymonning jumlasidandir deydi. Ya'ni bu bob bilan bo'lgan munosabat uchiq turyotdi. Bob bilan kitobning munosabati uchiq. Ya'ni hayo qilishmi min kamal iymon, min shu'abil iymon. Bir odamda hayo bo'lmasa, bu odamda iymoni naqs degan gap bo'ladi. Endi Kitobul Iymonning 16-bobi. Babun fa in tabu aqamus salata va atawuz zakata fakhallu sabilahum. Surata buning 5-oyati. Alloh azza va jallaning agar ular tavba qilsa, namoz o'qisa va zakot bersa, ularning yo'lini qo'yib o'tinglar. Ularni o'z holi qo'yinglar yani demoqchi. Endi chunki bu bab bilan kitobning nima munosabati bor desa, kitob iymon haqida so'zlaydi. Endi tavba qilgan, ya'ni iymon aytib, kofirlikdan tavba qilib iymon aytgan degan gap, tabiiy tavba qilgan degan. Namoz o'qigan, zakot bergan degan-ku, ya'ni namoz, zakot degan islomning rukun, arkonlari. Undan keyin namoz, zakot degan hammasi ibodatlar, iymonning kamoli. Iymonning kamolidan namoz o'qib zakot berganlarning hammasi nima bo'ldi? Mu'min bo'lgan bo'ladi va musulmon bo'lgan bo'ladi. Kamil mu'min, kamil musulmon bo'lgan bo'ladi. Shu sababdan unda qilganlarni o'qimaymiz, o'ltirmaymiz. Ularni qo'yib beramiz. Demak, kamil mu'min bo'lgan bo'ladi demakchi, bu bilan bo'lgan munosabat. O'l sanada mutasilimiz bilan Imom Buxoriy aytgan, Imom Buxoriy bunday dedi. Bizga Abdullah ibn Muhammad al-Musnadi hadis so'zlab berdi. Abdullah ibn Muhammad al-Musnadi bunday dedi. Bizga Abu Rawh Harami ibn Umar hadis so'zlab berdi. Abu Rawh Harami ibn Umar bunday dedi. Bizga Shu'bah Waqit ibn Muhammaddan hadis so'zlab berdi, rivoyat qilib. Waqit ibn Muhammad bunday dedi. Sami'tu abi. Men dadamdan, ya'ni Muhammaddan angladimki, yuhaddisu an ibn Umar. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilib hadis so'zlab atqanligini angladim. Anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qala, ya'ni ibn Umar radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq deganligini rivoyat qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedi. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illalloh va anna Muhammadar Rasululloh. Men kishilar bilan toki la ilaha illalloh va anna Muhammadar Rasululloh deb guvohlik berganga qadar va namoz o'qiganga qadar va zakot berganga qadar urush qilishga buyurildi. Ammo ular la ilaha illalloh va anna Muhammadar Rasululloh deb guvohlik bersa, namoz o'qisa, zakot bersa, fa idza fa'alu, ya'ni shunda zakot bersa, nima zalika, agar yuqori so'zlangan ishni qilsa, ular asamu minni dima'ahum va amwalahum. Ular mendan o'zining qonlarini va mollarini saqlab qoldi. Ya'ni qonlarini va mollarini saqlab qoldi. Illa bi haqqil islom, faqat islomdan qo'llanadi. Ya'ni islomdan qo'llan degani bir odam islomda musulmon bo'lib qolgan degan odamni bilan o'tirib qo'ysa, qisos qilib o'ltiriladi masalan. Agar qisosniki maqtulning egalari o'ltirilguchiniki egalari afu qilish qo'nimsa. Masalan yoki to'lam to'laydi masalan, had to'laydi yoki had jazo o'g'irlik qilib qo'li kesiladi masalan. Shuningdek masalan, ya'ni islomda jinoyat o'tkazsa, islomning qonuni bo'yicha jazolanadi. Ammo buni kofirlarga, musulmon bo'lmagan, musulmonlar urushtirgan kofirlarga berilgan jazo bunga nima berilmaydi. Nima bilan? Shu iymon etib musulmon bo'lish va namoz o'qish, zakot berishdan iborat shu yo'llar bilan. Va hisobuhum alalloh, ularning hisobi Allohga. Endi agar bular demak bu yerda nimani deyotadi deganda iymonda iqrorning ham shakliki. Iqror. Biz dedik-ku, iqrorun bil lisan shartun li ijro'i ahkami dunyaviyya dedikmi? Bu dunyolik hukmni ijro qilish uchun uniki cho'qim tilida deb ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar Rasululloh deb nima qilish, guvohlik berish kerak va namoz o'qish kerak dedi. Namoz o'qish kerak, zakot berish kerak. Agar namoz o'qimasa,
guvohlik qilib, agar zakot bermasa, yana buni bilan xalifa nima qilsa bo'ladi. Ya'ni urush qilib jon qilsa bo'ladi. Nimishqa? Chunki bu nima qilmadi? Bu kamil musulmon, kamil mu'min bo'lgan bo'lmaydi. Kamil musulmon bo'lgan bo'lmaydi. Ammo buni hisob agar bir odam la ilaha illalloh deb og'zida debdi. Namoz o'qib zakot berib lekin qalbida musulmon emas ekan bo'lsa, buni kim topshiradi? Alloh topshiramiz. Lekin buni o'ldirmaymiz. Ya'ni bu iymon aytdimi? Buni keyin namoz o'qidi, zakot berdi. Demak bu shartlarni ado qilgan bo'ldi. Buni nima qilmaymiz? Buni o'ldirmaymiz. Buni hisobini Alloh topshiramiz. Buni ishi qiyomatga. Ammo bu odam musulmon ekan, qalbida iymon aytibdi, lekin tilda iqror qilmabdi. Biz bunga iqror qilmasak bo'lsa, buni biz o'ldirib Nimishqa? Iqror qilmaganlik uchun agar xalifaning hukmi bo'yicha, shaxs o'z odiga emas, ya'ni xalifaning hukmi bo'yicha. Unda olganda bu odamning hukmi uchun buni hisobini Allohga. Bu iqror qilmaganlik uchun anda rasjin musulmon bo'lgan bo'lsa qalbida Alloh taolo qiyomat kuni uni hisob jannat bo'ladi. Ammo yolg'on bo'lgan bo'lsa jazosini tortadi. Ammo og'zida iqror qildimi, musulmon bo'ldim, buni o'ldiritish huquqi yo'q. Buniki islomda huquqi saqlanadi. Fulining, jinining va melining huquqi saqlanadi.